Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli futbol muxlislari. Alda 5-o'rinni egallagan jamoa sifatida Umkaning asosiy raqibi Nasaf ham o'zishlab olishi mumkin turnir jadvalida, garchi chempion imkoniyati va bugungi uchrashuvda Neftchi tarkibida o'tgan shu Navbahor GMK oxirgi o'yinlarda, oxirgi 5 o'yin markazida to'pni o'yinga kiritib berishga shay holatda uchrashuv bosh hakamining hushtagi yangradi va bahsga start berildi. Birinchi taymda ekraningizning o'ng tarafidagi darvozani Neftchi futbolchilaridan xulosa qiladigan bo'lsak, menimcha Neftchi asosan qarshi hujumlarga tayansa kerak. Hozir Farg'onaliklarda yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Qarama qarshi qanotda variant bor. Zarba yo'llandi darvozabon uchun. Bu qadar 1-0 hisob. Birinchi burchak zarbasini ko'ramiz. Jarima maydonchasi ichida Neftchi futbolchilari bor. Ichkariga uzatma amalga oshirildi. Zarba yo'llandi. Gol, yana bir zarba, gol! Hisob ochilmoqda. Jamoa sardori Anvarjon G'ofurov hisobni ochyapti do'stlar. Dastlabki Javohir Ilyosov, lekin qarak do'stlar. Mana takroran vaziyatni kuzatamiz. İlk yo'llangan zarbada yo'q o'zi himoyachilar bo'sh qoldirishgandi Neftchi futbolchisini. Hattoki u qadar baland sakramay, o'zi zarba yo'llagan ekan, u qadar baland sakramasdan Anvarjon qaytgan to'p yana G'ofurovning o'ziga kelib qoldi va Anvarjon G'ofurov hisobni ochmoqda. Onlayn jadvalda Neftchi 5-o'ringa ko'tarildi. Mezbonlarning hujumini ko'ramiz bu safar. Yaxshi, Datsi tomon uzatma. Datsi bir futbolchidan o'tdi, zarba yo'llandi, darvozabon qaytarmoqda. Kan holatda chiqib ketdi deya baholayapti uchrashuv boshqa hakam Ahrol Rizqullayev. Takroran bizga vaziyat namoyish etib berilmoqda. Zo'r o'ynadi Kledi Datsi, barchasini to'g'ri bajargandi, ammo Botir Alergashev ham o'z o'rnida yaxshi harakat qila oldi. Ichida variantlar bor. Uzatma amalga oshirildi. Xavfli vaziyat. Bilolxon Toshmirzayev qaytarmoqda, to'laligicha emas. Davom etadi hujum. Ruben Sanchez yaxshi uzatma, zarba yo'llandi. Xavfli. Sanchez zo'r yetkazib berganda Begimovga to'pni. Eldorbek Begimovning o'zi boshlab berdi. Mana shu kombinatsiyani. Yo'llangan zarba aniq bormi? Vakillari to'p bilan jarima maydonchasi tomon uzatma. Davom etadi hujum. Zarba yo'llandi, xavfli chiqdi. 4-ta tur. Neftchi to'pni egallab olyapti maydon markazida. Oldingi chiziqqa uzatma. Efion yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Zarba yo'llandi, darvozabon o'z vaqtida to'pga chiqib keldi. Javohir Ilyosov va to'pni qo'shib berilgan vaqt deyarli tugab bo'ldi. Neftchining mana shu hujumiga beradi menimcha Ahrol Rizqullayev. Lekin OKMK futbolchilari to'pni egallagani zahoti yo'q. Birinchi bo'lim yakunlanmoqda. Tushunmang, oldinda kichik tanaffus. Hozircha tanaffus. Hisobda g'alaba qor. Mirjalol Qosimov, Tojayev qoldi maydonda. Georgiy Papava va Mirjamol Qosimovlar o'z o'rinlarini bo'shatib berishdi. Demak, OKMK jamoasi bosh murabbiyi nisbatan hujumkorroq o'yin uslubiga o'tadi. Neftchi vakillari oldinga o'tishga harakat qilishmoqda. Zarba yo'llandi. Uzatma amalga oshirildi, himoyachilar emas, darvozabon urib yubordi. Davom etadi hujum ikkinchi tempda. Xavfli vaziyat. Zarba yo'llandi, darvozabondan save keyingisi. Ohohoho, Boyan Tsiger. Muqarrar goldan qutqardi jamoasini. Mana takroran kuzataylik. Dastlab yo'llangan zarbani Botir Alergashev qaytargan. Keyin bo'sh edi darvoza, bo'sh edi. Vaqt OKMK zarariga ishlayapti.
Qo'nuvchi Xirsafarov. Safarovga yana to'p qaytarildi. Ichkariga uzatma. Zarba yo'llandi. Gol! Nusungusi Efiong, nigeriyalik futbolchi hisobni 2-0 ko'rinishiga keltirib qo'yibdi. Mirjalol Qosimovning reaksiyasi. Levchenko o'yinni kuzatib borayotgandi. Bu qadar yaxshi ko'ra olmadi. To'r kichikroq. Nusungusi Efiong. Zo'r o'ynadi Nefchi vakillari. Ijro ham a'lo darajada, darvozabonning aybi yo'q. Aynan Sardor Rahmonov ta'qibidan qochib ketibdi. Aynan Sardor Rahmonov ta'qibidan qochib zarba yo'llagan Nusungusi Efiong. Riyosov jarima maydonchasi tomon uzatma, darvozabon o'z vaqtida to'pga chiqib keldi. Sardor Rahmonov zarba yo'llamadi, uzatma amalga oshirmoqda. Yaxshi kombinatsiya, keyingi zarba ham yaxshi bo'lgan. Burchak zarbasi. Bugungi uchrashuvda ikkinchi qavatdagi qarama-qarshiliklarda mehmonlar ustunlik qilishdi va qarama-qarshi qanotga uzatma. Yaxshi, Ruben Sanchez. Zarba yo'llandi va hisob qisqaryapti. 2-1. 2-1 hali vaqt bor. Gol muallifi zaxiradan o'yinga qo'shilgan Dilshodbek Ahmadaliyev. Hisobni qisqartirdi OKMK. Vitaliy Levchenko bizga namoyish etilyapti. Asabiylashmoqda Levchenko. Maydonga chiqib ketib e'tiroz bildiryapti. Volxon Toshmirzayev shoshmayapti. Maydondan chiqishga. Mana kiritilgan gol bizga yana bir bor namoyish etib berilyapti. Bo'sh qoldirilganda, bo'sh qoldirilganda Dilshodbek Ahmadaliyev qaradi. OKMKda so'nggi hujum imkoni bo'lmaydi. Do'stlar, aynan mana shu pallada Ahrol Rizqullayev uchrashuvni yakunlab beryapti. Safarda Nefchi chempionlik uchun kurash olib borayotgan OKMKni mag'lub etmoqda va muhim 3 ochkoni qo'lga kiritayapti. Intriga kulminatsion darajada bo'ladi. Aynan mana shu pallada biz ham reportajga yakun yasaymiz. O'zbekiston Milliy radio kompaniyasi telekanallarini kuzatishda davom eting. Keyingi reportajlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.